Joyim molim qo'yim deganlarga mana дробилка larni originalini, zo'rini topib berdik do'stlar. Ana, ko'rishlar ham mumkin, ancha qulay qilib berishdi. Mana, g'ildiraklar qo'yib, endi ikki kishi ikki yoqdan ko'tarib, aqa baqa sudurash shart emas, shunday ko'tarasiz. Qattiq ishlamoqchi bo'lsangiz, o'shga borib qo'yib, bemalol ishingizni bitirsangiz bo'laveradi. Everest brendi ostida chiqayotgan дробилка larimiz, ana, ko'rishlar ham mumkin. Чётко qilib buni chiqarayotgan usta akamiz Dilshod akam o'zlaridan hozir to'liq ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum, aka, charchamayapsizlarmi? Ho'p, bu дробилка lar haqida obunachilarimizga, xalqimizga o'zingiz to'liq bir yoritib bersangiz, tafsilotini bersangiz, aka. Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari. Bularimiz motorlarimiz alyumin, misligi bor. Motoriga qarab, materialiga qarab narxlari o'zgaraveradi. Ho'l quruq nima chiqaraveradi, xudo xohlasa. So'tali maka, maka, bug'doy, arpa, hamma yoqda chiqaraveradi. Donlarni ikki xil qilib chiqarib beradi, xashaklarni uch xil qilib chiqarib Mana, beradi. akalar, ko'rishlar ham Yemishlaridan. mumkin. Motoriga qarab, materialiga qarab narxlarimiz o'zgaraveradi. Narxlar o'zgaraveradi. Ho'p, asosan ichida запчасть lardan gapirsak, aka. Ichida emas, запчасть lari mana shu Jigulini маховик ida qilyapmiz. Заводской Jigulini маховик i 24 talik, 26 talik pichoq. Mana, планка si ham qalindan, втулка si ham qalin втулка dan qilingan. Bunimiz ham лист lik маховик imiz ham, bu ham 1 santimetr qalinlikda, 6 millimetr qalinlikda. Ikkalasi ham hali uchlik yo ikkilikdan bas. Uchlik, ikkiliklar, o'shanga qarab narxlar Narxlar tushaveradi. tushaveradi. Asosiy yuragi shu bilan motor, a? Motor edi. Motor bilan shu. Bari korpus xolos. Aha. Va ikki xil ko'rinishda, bu hampa ko'rinishda, bunisi пушка ko'rinishda. Narxlarda Narxlarida o'zgarish bo'lmaydi, motorida, materialida farq bo'ladi. Bunisida o'zgarish bo'lmaydi. Endi Bunisidan bu tanlaydi, bunisidan ha, tanlaydi, kimdir farqi mana yo'q. bu пушка variantini xohlasa yonboshlatib chiqarib ishlataveradi, xohlasa, xohlasa tikka qilib. Endi bunda пушка li variantini shunisi yaxshiki, hali yoshlar nimalar chiqarsa ham безопасный, qo'l yetib borib qolmaydi. Yetib borib qolmaydi tishiga. Ha. Buncha безопасность ga yaxshiroq. Endi aqa baqa yetalashga ham удобный. Aka ukalar 3-4 xo'jalik bitta bo'lib olib ishlasa ham bo'laveradi buni. Mana shu g'ildirakni qo'yib zo'r qilibsizlar. Yosh bola ham bemalol yetalab olib borib, Ha, любой ha, joyga. любой Juda joyga. Qulay bo'libdi. Bemalol olib borib ishlataverasiz mana. Xo'p, buni g'ildirakli, g'ildiraksizi ham turibdi. Farqi bormi narxida Ha, g'ildirak bilan? G'ildiraksiz 50 ming arzon bo'ladi. G'ildiraksiz 50 ming so'm. Endi 50 ming so'mdan qochmasdan g'ildirakligidan olsangiz, bemalol bir kishi o'zi ishlatsa bo'laveradi. Ayol kishimi, yosh bola ham ishlataveradi. Ishlatib, yana qaytarib joyiga olib kelib, bundoq qo'yilsa bo'laveradi. Xo'p, aka, tok past joylarda, endi bilamiz, bizda ko'p joylarda toklar past. Qaysi motorli tavsiya qilasiz? Endi Alyuminli, tok misli? pastlarda alyuminlik, keyin kilovat pastrog'ini olgan yaxshi. Tok pastlar transformatori o'ta uzoqlarga o'sha yaxshi. Ha, tok balandlarga mis yaxshi. Misi yaxshi. Ha, endi kabeliga ham qaraydi. Xo'jaligini kabeliga ham, kabeli ham ingichka bo'lib turib katta kilovatni olsa, kabeli qizib, kabel erib ketishi mumkin. Motorni qizdirishi mumkin. Haligi ko'pchilik joylarda biz доставка ga o'zim boraman. 240 ko'rsatgan joyda bitta yurgizganimizda 80-90 ga ham tushib qolgan Tushib joylar qolgan. Ko'rganmizda. Hali kabel, kabeli ingichka. O'sha kabelni zo'r qilib olish kerak birinchi o'rinda. O'shanda yana aytgandaqa bo'laveradi, xudo xohlasa. Xo'p, aka, bu bemalol katta fermalarga ham tavsiya qilaveramiz, Ha, buni? Katta fermalarga bo'laveradi. Bu sekinroq, vaqt ko'proq ketadi. Unga katta 3 fazalikni aytganidaqa 1 minutda 5 ta 6 ta press chiqaradigan qilib, shunday surganda kirib ketaveradigan bitta press, bitta tashlaydigan qilib qilib beraveramiz xohlaganlarga. 3 fazali ham bor sizda. Bor. Xo'p, narxlar qanaqa? Nimasi, 3 fazali? Yo'q, umuman o'zi. Narxlarimiz Narxlari. 2 milliondan 3 milliongacha qilib beryapmiz. 3 fazalilar, 220 liklar, 2 milliondan 3 milliongacha. Ha, 3 fazalilarimiz 3 milliondan 15 milliongacha qilib beryapmiz. Xo'p, endi hozir ko'p internetda videolarda ko'ryapmiz, buni ichiga слоговик bormi, g'isht bormi, suv bormi, o't bormi, yoqib chiqarishyapti. Keling, man u narsalarni yoqib chiqarmaylik, endi buni hamma biladi, nimaga ishlatishlik kerakligini. Sirojiddin degan bola bor internetda. Nimani bo'lsa solib ko'rsatadi. Buni endi hamma odam o'zi somon chiqaradi, shunaqangi. Men ko'p o'qidim kommentariyada. Ho'l narsani chiqargan qiynalishyapti ekan. Ho'l makka poyan chiqarib ko'rsatinglar deyishyapti. Ho'lni xudo xohlasa chiqaradi. Silos qilib bosib, pochcham 20 sotlik, hali ba'zi nima arendaga olish turib 50 sotlikda ham chiqarib olganlar borda o'tgan yili. Ana bitta ho'l makka poyan chiqarib ko'rsataylikmi? Mayli. Bittasini Chiqarib ko'rsatib, ko'rsatib ho'lini beramiz. Ko'rsatib beraylik. Mana, obunachilar hozir ko'rishlari mumkin. Kommentariyalarda o'qidim, ho'l makka poyani chiqarib bering deb. Chiqaring. Makka poyamiz ham ozroq qolibdi-da. Aha. Mana, obunachilar ko'rishlari mumkin. Bo'ldi, o'chiravering. Qamishni ham chiqarib ko'rsataymi? Mayli, chiqaring. Mana, qamishni ham mana. Mana, hurmatli obunachilar, ko'rishlaringiz mumkin, bemalol qiynalmasdan chiqarib berdi. Mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, mana somonni ham hozir chiqarib qo'yuvdik. Mayan qilib somonni ham chiqarib berdi. Necha xil насадка si bor, Dilshod aka, buni? 4 xil насадка si bor. 4 xil насадка si bor. Xo'p, доставка larimiz qanaqa bo'lyapti? Butun O'zbekiston bo'yicha bo'lyapti. O'zbekiston bo'yicha, qo'shni respublikalarga, Bu yerga ham qilib beryapmiz. Qirg'iziston, Qozog'iston, Qozog'iston. Tojikiston yetkazib beriladi. Yetkazib beraveramiz, xudo xohlasa. Narxlarda o'zgarish bo'ladimi? Nimada? Yo'l kirasiga Yo'q, qo'shiladi. Yo'l kirasiga qo'shiladi. Nima? Qo'shni nimalarga, agar nimagacha chegarachiga o'tkazib, postdan o'tkazib berish bo'lsa, unga qo'shilmaydi. Aha. Sizda. Bizda endi attala qozon, отработанный горелка, hoka nima bor. Endi Bu bularni hozir yoqib ko'rsatamiz. Aha. Bu отработка da yonadi. Bu отработка li. Nargisi endi hokalik. Nargisi Motorlar. hokali. Bu atala qozonlarimiz. Bu atala qozonlar. Mana, ichlarini ko'rsating. Mana. Bu o'chog'i bilan, ha, shunday. Aha, o'chog'i Tagi bilan. bemalol yoqib qo'yaveradi. Yoqib qo'yilaveradi. Nechi pul bu? Bular 1 million. 1 million so'm. Ha, bu tagidagi o't yonadigani to'rtlik lista bo'lgan. Ha, bunisiniki ham o'shanaqamiki yo konteyner, yo nimada. Ha, bu ham o'shanaqa ekan. Mana. Qalin lista bo'lgan tagi, o't yonadigan joyi qolgani o'sha nimada. Chorva ishqibozlarga ancha qulay qilibdi, Ha, og'irlarni xudo. yengil qilib bemalol xolasalar E, biz дробилка. nimada. Xo'p, горелка lari qanchadan, aka? Bu горелка larimiz шкур siz bo'lsa 700 ming, шкур lilar 1 million. 1 million. Shaharlargacha yetkazib beramiz, доставка si ichida. Mana shu 1 millionni ichida. Ha. 700 ming dedingizmi? Ha, 700 ming, 1 million. 700 ming, 1 Motor, million. nano, шкур isiga qarab, Шкур siga narxiga qarab, qarab. aha. Shu narxni ichida доставка si ham shuni ichida. Aha. Zo'r. Xo'p, soatiga qancha отработка расход qiladi? Bu soatiga bu ham endi hali yoqishingizga qarabda, Ha. 1 litr, 1,5 litr, 2 litr, bu hali nimangizga qarabda, hali baland past yoqishingizga qarab nima bo'laveradida bu ham. Bir soatda o'zi atalan tayyor qilib beradimi? Qanchada tayyor qilib beradi? Ha, 1 soat, endi bu ham yoqishingizga qarab 1 soat, 2 soatda bemalol pishiradi. Pishirib beradi. Bahaybat, bu nima bu? Bu donga asosan. Donga. 5 xil насадка si bor. 5 xil насадка si bor. Bu насадка lar, a? Ha. Va bittasi o'zida 5 xil насадка miz bor. Mana, насадка lar ko'rishlaring mumkin. Nima nimaga mo'ljallangan endi bu Bu насадка lar? maka, so'tali maka, bug'doy, arpa, tariq, hamma yoqda chiqaraveradi. Chiqaraveradi. Bu chiqarganda ham bu ventilyator bo'lib, xohlagan joyiga olib borib tushirib nima qilsa bo'laveradi bunda. Ha, ba'dan solib turilaveradi, ba'dan Bag'da tushib, xohlasa Chiqaradi. qopga moslab olsa bo'ladi, xohlagan nimasini qilib olsa Mana. bo'laveradi. Ko'rsating, ana, mana. Makkani ana un holatiga keltirib bergan. Eng mayini shu, a? Ha, mana shu, mana shu. O'zi mana o'sha endi mana ichida shakari ham yo'q. Bemalol sepib bersa bo'laveradi mollarga. Mol qo'yga bersa Endi mana bo'ladi. biznes qilaman deganlar ham nima qilsa bo'laveradi. Bularimiz 22 kiloli, 22 kilovatli motor, mis motor, o'ralmagan. Mana buni o'zi mana shu Kallasi nimasida, bu, a? ha, mana Miyasi. bu nimasini ichida mana пускатель i bor, 5G'si bor, avtomati bor. 5G Mana nima? yonida 5G'si haligi kuch kelganda tashlab qo'yadigan Ha, o'zi nimasi. tashlab yuboradi. Ha, bu пускатель ni knopkalari bor, tok nimasi bo'lsa, o'sha nima qilib qo'yadi. Nesi aka endi shu komplekt turishi? Shu komplekt 15 million deyapmiz, доставка si ichida. 15 million, доставка si ichida. O'zbekiston любой nuqtasiga borib o'zlaring o'rnatib, Yo'q, biz o'zimiz o'rnatib bera olmaymiz. Bu yerdan chiqarib yuboramiz, pulni tashlab bersa. Ha, karta Bo'lmasa tashlab xohlasa bersa. Kelib kelsa, bu yerda ko'rsatib bera olamiz. Nimaga Albatta. desangiz, biz aqa baqa borsak, Borgani- ishdan qolib ketamiz. Ha. 15 million kartaga to'lov qilib bersalaring, yo bo'lmasa kelib mana shu yerdan olib ketsalaring bo'laveradi. Ish qiladigan akalar, mana, ko'rishlaring mumkin. Mana, hammasini o'zlaring ko'rdilaring, batafsil ma'lumotlar berildi. Yana o'zlaring qiziqtirgan savollaring bo'lsa, pastda Dilshod akam nomerlarini qoldiryapman. Shunaqangi дробилка lar zaril bo'ladimi? Shunaqangi горелка larmi yo unaqa atala qozonlar zaril bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Dilshod akam nomerlarini pastda qoldirdik. Qo'shni respublikalarga ham доставка lar bor. Bemalol aloqaga chiqib ishlaring bitiraverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar. Layk bosib, kommentariy yozish esdan chiqmasin. Kanalga obuna bo'lib kuzatinglar.